to'ydan oldin ular 2 marta ko'rishgani, 3 marta ko'rishgani bu muammo emasmi? Qanaqa qilib 3 marta ko'rishganda, sovg'alar olib kelganda qanaqa bu asl yuzini ko'rish mumkin? Qaynona yomon, turmush o'rtoq yomon. Keyin katta bo'lgandan keyin separatsiya bola уже все o'zini hayoti boshlangandan keyin o'g'ilchasi ketib qolyapti. Yo'q bormaysan, yo'q og'aylarni o'tirmaysan. Kim qaysi qiz bilan gaplashasan? Uyda qaysidir men borgunimcha qaysidir ish qilib ketgan bo'lsa, erim qilib qo'yishi mumkin va biz uchun bu normal. O'ziga beradigan bahosi bir sog'lom bo'ladigan, o'ziga ishonadigan ham o'g'il bolalar, ham qizlarni tarbiya qilaylikki, o'sha stereotiplarga tushib qolmasin. Xonadonga kelin bo'lib tushayotgan qizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardim. O'sha boshidan o'zligini, personal space, ya'ni shaxsiy hududini bildirish, ya'ni belgilash kerak. Мукурият Рахматуллаева, психолог, педагог ва коучман. Эң асосий бир трофейларымдан деса болады, бу Ойли ата-аналык лойихаси асосчиси ва 2 фарзанд онасиман. Ситорочка, сизни кўриб турганимдан хурсандман, албатта сизни ҳам. Исакова Ситора, педагог и любительский блогер. Hammaga assalomu alaykum. Avvalambor xursandman hamyonlar bilan birga o'tirganimdan, ayniqsa bunaqa anchadan beri kuzatib keladigan blogerlar bilan birga o'tirganimdan juda ham xursandman. Ismim Munira, filologman. Bundan tashqari ijtimoiy faollardan hisoblanaman. Bugungi mavzuga qaysidir ma'noda to'g'ri kelgani uchun kelib, podkastda ishtirok etishga qaror qildim. Xursandmiz tanishganimizdan. Temamiz sizga yoqdim bugungi. Xo'p, bugungi mavzumiz jamiyatimizdagi qizlarni turmushga chiqishdan qo'rqishi, xavotiri va umuman olganda turmush qurish bilan bog'liq bo'lgan his-tuyg'ulari. Keling, shu haqida gapiramiz va ayni bugungi suhbatimizda asosiy manimcha mehmoni bu Munira, chunki bizga ma'lumot keldi, shunaqa yaqinda turmushga chiqqansiz va undan avval turli shu turmushga chiqish bilan bog'liq bo'lgan turli yoqimsiz hissiyotlar bo'lgansizda, qo'rquvlar bo'lgan, travma kerak bo'lsa, keling shu haqida biroz gapirib bersangiz. O'zi aslida menga turmushga chiqishga bo'lgan bosim o'tgan yili 4-chi kursligim boshidan boshlandi. U paytgacha men faqat ijtimoiy faol bo'lib, o'sha O'zbekistonda 8 ta bir yil ichida 4 ta viloyatga borib, jami 8 ta viloyatda aylanib chiqdim. 22 yoshimgacha, 21 yoshimgacha faqat o'sha sayohat qilishdi, jamiyatda qanaqadir o'rnimni topishi va o'zgartirish kiritishga harakat qilganman. Menga o'sha bosim bo'lishi boshlagandan keyin kuchli depressiyaga tushdim. Ya'ni nima uchun turmushga chiqish kerak? Chunki menda yoshligimdan juda ham ko'p travmalar bo'lgan, sababi o'zbek oilada ko'p uchraydi. Agar eplomasang ering haydab yuboradi. Shu kabi travmalar tufayli keyinchalik turmushga chiqishga bo'lgan nima deydi, ehtiyoj deydimi, ixtiyor qolib ketdi. Ayniqsa sentyabr va oktyabr orasida UNICEF'ga ishga kirdim. Intervyu bo'lib, aynan bizning sohamiz ayollar va bolalar salomatligi bo'yicha biz ko'proq 17 yoshdan 49 yoshgacha bo'lgan ayollar bilan suhbat qilardik. Va o'sha suhbat jarayonida ko'plab ayollarni turmushidan olishini, ya'ni biz anketada savollar bor edi, so'rovnomada. So'rovnomamizda hattoki jinsiy munosabatlar haqida ham savol beramiz. Ya'ni o'zingizni xohishingiz bilan farzandli bo'ldingizmi yoki hozir homiladorligingiz o'z xohishingiz bilan bo'ldimi? Yoki qanaqadir majburlashlar bo'ladimi? Deganimizda ko'pchiligi ha dedi. Ayniqsa chekka hududlarda ko'proq 3 ta viloyatda bo'ldik. Andijon, Namangan, Farg'ona. O'sha viloyatlardagi qizlarni ko'rib, ayniqsa 99-yil, ya'ni o'zim bilan teng qiz o'sha 3-chi bolasiga homilador. Lekin belida grijasi bor. Ikkita bolasi hali go'dak. Ketma-ket tuqqan 1 yil 9 oy farq bilan. Shunaqa qilib, ularni ko'rgandan keyin battar menda depressiya bo'ldi. Turmushga chiqishni men xohlamadim. Va bu jarayon yanvar oyigacha davom etdi. Yanvar oyidan keyin menga o'sha srok qo'yishdi, ya'ni muddat. Ya'ni ota-onangiz sizga nafaqat ota-onam, qarindosh urug'larim. Ha, qarindosh urug'lar ham aktiv hayotda. Aha. Qanday yaxshi. Maygacha mehribon qarindoshlarimiz. Ha, maygacha muhlat qo'yishdi bu arada. Ya'ni bu muhlat nima uchun berildi? O'zim tanlash uchun. O'zim kimnidir tanlab, xohishim bilan turmushga chiqish uchun tanlov qo'yishdi. Agar tanlamasangiz-chi? Unda majburlab berishmoqchi edi.
21 asrda yashayapmiz, azizlar. Ha, keyin bir kun shunaqa voqea bo'ldi. Bitta talaba psixolog bilan birga tushlik qildik. Va unga aytdim, ochig'ini aytdim. Menda shunaqa majburlash bo'ldi, lekin xohlayman turmushga chiqishni deb ichimdagilarni aytganimda, u qiz ikkinchi mutaxassislik ekan, psixolog, psixologiya. Va tavsiya berdi sizda o'sha menda aynan qanaqa muammolar borligini, nimalar uchun, nimalar sababli turmushga chiqa olmayotganimni aytdi va o'shlarni ustida ishlashni tavsiya qildi. Va aytdiki, siz ongingiz ostida ustanovkalar bor, ya'ni qaynona yomon, turmush o'rtoq yomon. Shunaqa turmush hayot vobshe qo'rqinchli. Qo'rqinchli. Qaynonani har doim yalmoq istasor qilar. To'g'ri-da, shunaqa tarbiyalashadi. Xo'p, siz bu ma'lumotlarni ijtimoiy o'sha faoliyatingiz, ya'ni professional faoliyatingiz bilan bog'liq vaqtda ayollarning fikrlarini eshitganingizda, shu fikr sizga keldimi yoki bolaligingizda masalan onangizni qaynonalari bilan, bu joyingiz bilan chiqishmaganlarini ko'rganmisiz? Yo'q, aynan o'sha yuni safda ishlash jarayonida, hattoki shunaqa holatlar bo'lganki, kelin bilan alohida suhbatlashishga qo'ymagan qaynona. Yo'q, uni gapini eshitishim kerak. Keyin, ya'ni er va xotinni. Yo'q, kelin va qaynona. Aha. Kelin bilan suhbatlashganda alohida individual suhbat bo'lishi kerak, lekin qaynona yo'q, men ham eshitaman. Qo'rqqanda nima aytib qo'yarkin deb. Mani kelinim. Hattoki ba'zi uylarga kirganimda, ularga savol berganimda, yo'q, men bu uyda kelinman degan. Ya'ni bu termin orqasida juda ham katta narsa yotdi. Men bu uyda kelaman, ya'ni men bu uyda nimadir qilishga haqqim yo'q degan ma'noda gapirardi. Nimadir so'rasam yoki uy xo'jaligidan birorta savol bersam, yo'q, men kelinman bu uyda derdi va qaynonasini chaqirib kelishardi. Ya'ni ular uy ro'zg'ori asosiy nima deydi, faollardan hisoblansa ham, hamma ro'zg'ori ular tutsa ham, lekin aytishga haqqi yo'q edi. Natijada bu narsa menda butun qaynonalarni yomon degan tasavvurga olib keldi. Ya'ni sizda shunaqa bir tushuncha shakllandiki, kelin bu oilada bir xizmatkor sifatida, to'g'rimi? Hech qanday o'zini bir ahamiyatiga ega bo'lmagan, fikriga, his-tuyg'ularini ifoda etishga haqqi yo'q. Shunaqa fikrga keldingiz. Ayniqsa o'sha ishni taqillatib, biz shunaqa UNICEF tashkilotidanmiz deganimdan ular uje hayajonlanishni boshlardi va yo'q, nimadir aytib qo'yishga qo'rqishardi. To'xtay, men qaynam chaqirib kelaman, qaynonam chiqsa o'zi aytadi. Hattoki nechta bolasi borligini ham aytishga qo'rqishardi ayrimlar. Shu. Hammasini yosh kategoriyasi turmushga chiqqan shu 17-18 bo'lsa kerak, so'ragan yilida. Ha, ayrimlari 16 yoshdan turmushga chiqqan. 19 yoshda ikkita bolali bo'lgan qiz uchratdim Namanganda va ahvol juda ham og'irdi. Eng achinarlisi, Namangan shaharda ishlaganimizda erlarni o'zi ayollar bilan suhbatlashishga qo'ymadi. Xotini, yo bizda nima deydi, ayollarga tegishli bo'lgan mavzular bor desak ham, o'zim xotinim-ku, men ham eshitishga haqqim bor. Va holanki o'tdi, ayol aytish kerak, eri bilan munosabati qanaqa. Va albatta, eri agar yonida o'tiradigan bo'lsa, bu suhbatda ochiqcha gapira olmaydi. Endi bilasizmi, mana professional faoliyatim doirasida kuzatuvlarim bo'yicha, chunki bizning davlatda 12 viloyat bor, Toshkentda ayollar balki ko'proq ma'lumotga egadir. Shu o'zini ustida ishlash tendensiyasi kuchliroqdir. Viloyatlarda ham hozir internet hisobiga ma'lumot yetyapti, ammo internetdan foydalanish mumkin bo'lmagan ayollar bor. Instagrami masalan yo'q yoki YouTube ga kirish mumkin bo'lmagan ayollar bor. Va albatta, umuman olganda jamiyatimizda hozir turmushga bog'liq bo'lgan yoki ayollarni ijtimoiy bir statusiga bog'liq bo'lgan vaziyat umuman turlicha. Shunday oilalar bor, progressiv, gender tengligi asosida yashashadi. Yana bir boshqa oilalar bor, ayolni, shu kelinni umuman odam o'rnida ko'rishmaydi. Lekin menga sizni vaziyatingiz juda ham qiziq. Ya'ni qanday qilib keyin siz turmushga chiqdingiz va o'sha ayni oilada qanday bo'ldi vaziyat? Xo'p, o'sha psixolog bilan suhbatimizdan keyin o'zim ustimda ishlashni boshladim. Ya'ni nima uchun menda bunaqa bo'lyapti? Nima qilsam yengib o'taman degan savollar bilan izlanishlar o'qidim, har xil artikllar o'qidim ingliz tilida internetdan va o'qib, aniqa fraza bor-ku, you attract what you think you will attract. Ya'ni nimani o'ylasangiz, o'sha narsani o'zingizga tortasiz.
va to'xtadim. O'zimni to'xtatib, faqat yaxshi narsalarni o'ylashni boshladim va ishondim. Ya'ni o'zim tushadigan xonadon yaxshi oila bo'lishiga, o'zimga o'xshagan turmush o'rtoqqa turmushga chiqishimga ishondim. Oradan 2 oy o'tgandan keyin, ya'ni o'sha maygacha bo'lgan muddat orasida o'zimga tanlov huquqi berilgandan keyin o'zimni sinab ko'rishga qaror qildim. Ya'ni bosim sentyabr-oktyabrdan boshlangan bo'lsa, o'sha vaqt orasida datalarni ham eslab qoldilar. Biroq da, sentyabr-oktyabrda menga bosim o'tkazildi. Ya'ni o'sha vaqtdan boshlab har xil nomzodlarni ko'rishtirishni boshlashdi, nomerlarni telefon qilishni boshlashdi. Birortasi bilan qanaqadir qiziqish bo'lmadi, uchrashishga ham kelmasdi. Qo'pol gapirib ularni yo'q qilishga harakat qilardim, chunki maqsad turmushga chiqmaslik edi. Va o'sha muddat berilgandan keyin o'zimni sinab ko'rishga qaror qildim va uchrashuvga chiqdim. Ha, uchrashuvga chiqqanimda vaziyat umuman boshqacha edi. Men qanaqadir qorong'ulikdan yorug'likka birdaniga chiqqanga o'xshadim. Ya'ni hozirgi turmush o'rtog'im ko'rishdim birinchi marta ular bilan va ular bilan 3 soat davomida suhbatlashdik. O'sha datalarni ham, vaqtlarni ham aniq eslab qolgandim. 6 da ishdan chiqqan bo'lsam 9 gacha kechki. Umuman birinchi uchrashuvingiz bo'lgan. Birinchi uchrashuv. 3 soat telefonga qaramasdan, kiprik qoqmasdan suhbatlashdik. Shunchalik qiziq bo'lgan sizga. Shunaqa hech ham o'ylamaganim, bunaqa zo'r odam uchrataman deb. Shu bilan gaplashdik. Shu bilan 2 kundan keyin yana ko'rishdik. 2 oydan keyin fotihamiz bo'ldi. 4 oydan keyin to'yimiz bo'ldi. Shu shunaqa qilib, lekin shu 6 oy ichida ota-onalar ograничение qo'yganmi sizga? Hadib ko'rishurma, tam hadib gaplashurma, kamroq gaplashish kerak, druk tam qiralaringni ko'rib qolib, atmeni qilib qoladi deb. Yo'q, uyimdagilar birinchi tarosi ham xursand bo'lishgan, shu men o'zim xursand taxir o'zlari xohlab, o'zlariga shu nomzodlardan kimnidir tanlagani. Va nihoyat uchrashuvga chiqqanimga va nihoyat kimgadir ko'ngil qo'yganimga xursand bo'lishgan, ular qarshilik ko'rsatishmagan. Keyin ikkalamiz ham talaba bo'lganimiz uchun ko'p shaharda yurganimiz uchun ko'p ko'rishardik va hayotim umuman 360 gradusga o'zgarib ketdi o'sha voqeadan keyin. Sababi o'ylayman, o'sha psixolog bilan qilgan suhbatimda bo'lyapman. Agar o'sha qiz bilan ko'rishmaganimda, o'sha mavzuda gaplashmaganimda balki o'sha qorong'ulikda qolib ketardim. Balki majburlab turmushga berishganda balki hozir boshqacha yashayotgan bo'lardim. Lekin xudoga shukr hozir tushgan oilam super, juda ham zo'r. Xuddi o'zim xohlagandek, o'zim tasavvur qilgandek. Qaynonamlar ham. Bemalol o'tirib gapirishingizdan bilib turibdi. Qaynonamlar ham, ular ham ma'lum bir muddat ayol xotin-qizlar bilan ishlagan ekan. Juda ham tushunadi, yaxshi tushunadi, to'g'ri tushunadi. Ayniqsa ovqat pishirishni bilmasam ham, ro'zg'or tutishni bilmasam ham qo'llab-quvvatlaydilar. Turmush o'rtog'im ham shunaqa. Yaxshi oilaga kelin bo'lib tushdim. I bunga sabab o'sha o'zimni ongim ustidagi ustanovkalarni erkin qo'yganim va o'zim ustida ishlaganim deb o'ylayman. Shu. Juda ham qiziqarli. Happy endlim naqa kamda juda ham. Juda ham qiziqarli. Ko'rdingiz qanchalik darajada o'zimiz ustimizda ishlaganimiz bizani hayotga nisbatan, vaziyatga nisbatan munosabatimizni o'zgartiradi va natijani ham o'zgartiradi. Chunki siz ustanovkalaringiz bilan vaziyat umuman boshqacha bo'lishi ham mumkin edi. Ya'ni fojiaviy qanaqadir oborot olish mumkin edi. Shuning uchun nima deyish mumkin, yaratgan sizni yaxshi ko'rar ekan. Sizga kerakli vaqtda kerakli insonlarni uchratgani va eng asosiysi hozir mana o'zim ham Instagramda yoki yana qanaqadir sotsial tarmoqlarda продвижение, ya'ni o'sha videolar yoki yana qanaqadir ma'lumotlarni berish barobarida популярный videolarga qanaqadir meni kuzatuvchi bo'lmagan insonlar ham nimalardir yozib qolishadi va mana shu vaziyatlarda sezamanki jamiyatimizdagi erkaklarning psixologlarga nisbatan qanchalik skeptik, salbiy munosabatda. Ana o'tgan safar Parizoda kulayotdilar. 1 million prosmotr bo'libdi, 100 mingta kommentariy va o'sha 100 mingtasidan 80 mingtasi meni o'ldirishga tayyor deb. Chunki ular hozir seksolog sifatida faoliyat yurtayaptilar va bunaqa mavzularda bizni jamiyatimizda ochiqdan ochiq ayniqsa ayol kishini gapirishi bitta seksolog bo'lar to'g'rimi uzoq vaqt hali doktor demi kimdir Dilmurod aka yoki qanaqadir ismlari nimadir edi shu sababli ya'ni yangiliklarga va ayollarni rivojlanish imkoniyat haqida o'ylagan erkaklar kuchli qarshilik bildirishyapti nega chunki ayollar
o'zini qadrini anglaydi, huquqlarini bilib qolyapti, gapirishni bilyapti, to'g'rimi? Shunda eri qanchalik bemehrligini, eri qanchalik, masalan, erkak nima deb, men erkakman, demak men zo'rman deb o'ylaydi. Ayol shu usta ishlashni boshlagandan keyin talab qilsa, erkakchi bu narsani bera olmaydi. O'zi shu narsani bera olmagandan keyin asabiylashgandan keyin ayb kimgadir, men shunaqaman, ha, voy, ma'qul, men siz kelmasa ekan, men siz bilmas ekanman demaydi-ku. Ayni tuvatni ulatib, keyin strelkani boshqa tomonga edi. Umuman olganda bizi yigitlarni, ya'ni o'g'il bolalarni jamiyatimizda o'zimiz shunaqa tarbiyalaymiz. Buni ham ular yomon deb ularni ayblab qo'ya olmaymiz. Ularni ham ona tarbiyalayapti. Sen o'g'il bolasan. Sen erkaksan, уже как бы уже erkaklik statusi senga уже qanaqadir nimadir berdi xullas. Sen hech narsa qilishing, ha, qilishing shart emas. Ayol kishi kelib, xizmatingni qilib, atrofingda yaxshi gapirib yurish kerak. Hamma demoqchi emasman, lekin ko'pchilik aslida xuddi mana shunaqa ustanovkalar bilan singdirilgan holatda tarbiyalanadi. Shu uchun ayni hozirgi davrdagi ota-onalarga, ayniqsa onalarga o'sha tarbiya bilan farzandlarini shunaqa bir nima desam, samodostatochniy, o'zini o'ziga beradigan bahosi bir sog'lom bo'ladigan, o'ziga ishonadigan ham o'g'il bolalar, ham qizlarni tarbiya qilaylikki, o'sha stereotiplarga tushib qolmasin erkaklar. Ya'ni ayol kishi agar nimadandir norozi bo'lsa oilada, bu degani bu erkakka nisbatan qanaqadir sen menga yoqmayapsan yoki sen menga masalan arzimayapsan, men sen bilan o'sha qurgan hayotimga yo'q, nega? Oilaviy munosabatlarni ustida ishlash kerak. Doimiy ravishda. Ko'pchilik erkaklar shu narsaga tayyor emas. Nafaqat erkaklar, ayollar ham, voy, psixologga borib o'tiramanmi? Undan ko'ra o'rtog'im bilan gaplashaman, g'iybat qilib, yillar davomida uni gapiradi, buni gapiradi. Aslida hayoti energiyasi ketayotganini tushunmaydi. Uni bilasizmi, hissiyotlar bilan ishtirok etish mumkin. Yoki faktualdi, ya'ni nima qilish mumkin hozir shu vaziyatni yechish uchun. Lekin men sizga o'xshab usta ishlaydiganlar kamda, bizga bir xil keladi, shu psixologgacha yetib keladi, nima qilay deb so'raydi. Siz popolochka qilib berasiz. Mana bunaqa qilgan, tam elementarni bolalar bilan tam til topish uchun o'yinlar bor. Mamla qilib o'tiradi ko'zini pirpiratib. Mana nimadir qilishim kerak, siz qilib bering. Da, men senga nima olib keldim? Tipa kabuta men volshabni chopcham borku, abrakadabra qilamanku, bolasi birdaniga mehribon bo'lib qol, atnashansi yaxshi bo'ladi. U har ayniqsa erkaklar, ayollar yana harakat qiladi. Adasi bilan mamla qilib o'yin o'ynasin, adasi bilan mamla qilsin, adasi bilan o'tirayotganim, mam rasmini menga yuboring desa, adamimiz unaqa qilmaydi deyishadi. Lekin ot bola o'zgarishi kerak. Bola boshqacha bo'lib qolish kerak, bola tushunadigan bo'lish kerak. Xuddi shunaqa oilaviy munosabatlar ustida ham albatta. Bilasizmi, mana mavzuni menga aytishganida, qizlar nikohdan yoki turmushga chiqishdan qo'rqishi haqida. Albatta bunaqa vaziyatlar bor mana sizga o'xshagan. Chunki siz ongli ravishda turmushga, ya'ni baxtli turmushni istagansiz. Baxtli bo'lish istagansiz. Shunchaki to'y, chiroyli ko'ylak kiyish, sarpo-sidiriq, daysin olish masalan sarpoga, to'g'rimi? Hozirgi qizlarda shunaqa ценный, shunaqa qadriyatlar bo'layapti. O'tgan safar mana bir ayol konsultatsiyamga keldilar, juda ham ziyoli, yaxshi joyda ishlayotganlar. To'g'ri, ko'proq ishda bo'lganman va o'sha ishda bo'lganim, bolalar bilan vaqt o'tkazganim defitsiti o'rniga ularga pul bilan qoplashga harakat qilganman. O'zim bilaman o'zimni xatoyimni. Natijada bolalarim qanaqadir iste'molchi sifatida menga nima qilib qolgan? Demaydi, shu munosabatga o'rganib qolgan deyapti. Pul bersa yoqasan. Ha, qizlari turmushga chiqayotgan ekan, hech ish qilmaydi uy bo'yicha deydi. Osmonlarda uchadi. Nima? Bugun mana bunaqa ovqat zakaz qilib qo'ya qolaylik. Anuni qilaylik. Kechki payt men ishdan kelib uydagi ishlarni qilishim kerak. Vaholanki u qiz bo'ldi, ketishga tayyor-da, uydagilarga mehr ko'rsatish haqida o'ylab ham ko'rayotgan. Keyin o'rtoqlarim sarpasiga Dyson olyapti. Men ham Dyson olishim kerak. 4-kursda xuddi siz kabi o'qir ekanlar. Nega o'zi shu 20 yoshdan oshgan qiz o'zi o'sha Dyson olish uchun yoki yana nimadirga erishish uchun o'zi harakat qilishga tayyor emas? Nega bizda jamiyatimizda shunaqa qizlarni yoki umuman olganda yoshlarni tarbiyalayapmiz? Bu juda ham chuqur mavzu. To'g'ri tasvir etib, aynan mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ham kuchayib ketgan, ya'ni qizlar turmushga chiqish sababi faqat o'sha kelin ko'yli, polisga tushish, keyinchi, mana xop o'tdi hammasi. Bu haqida hech kim gapirmaydi. Keyin nima bo'ldi? Hech kim gapirmaydi va hech kim bo'lmaydi. Karnay surnaylar tugadi. Xo'p.
O'shaning uchun ko'proq kim o'zarga turmushga chiqishadi. Ya'ni ba'zi vaqtlarda qiziqmaydi ham. O'zimda ham shunaqa o'rtoqlarim bor. Bo'laveradi. Ya'ni turmushga chiqayotgan odam bo'laveradi deydi. Lekin bunaqa bo'lmasligi kerak. Bir xilda oiladan qochadi. Men deydi, adam uradigan bo'lganlar, so'kadigan bo'lganlar, o'shaning turmushga chiqsam, qutulaman shundan, lekin undan battarga uchraganman deydi. To'g'ri. Sizni seminaringizda как раз onasini hayotini qaytarib, albatta, albatta. Bilasizmi, hali siz sizga o'sha psixolog talaba qiz aytgani kabi, ong ostingizda bor ma'lumotlardan hech qayerga qochib keta olmaysiz. Qayerga borishingizdan tashqari o'sha sizni ongingizdagi ongsizlik qatlamidagi ustanovkalar siz bilan birga boradi. O'sha oilada kuzatgan munosabatlarimiz baribir oyizlarga ta'sir o'tkazayotgan adezlarni istasiz istamasiz ayblaysiz, hukm qilasiz. Bu o'sha insonni nega bunaqa o'zlarini tutayotganlarini tushunmaguningizcha ayni o'shanaqa inson bilan sizni hayot birlashtirib qo'yadi. Takrorlanayotganiga hayron qolasiz. Juda ham to'g'ri aytasiz. Aynan mana shu nima deydi, voqea, ya'ni o'zim hozir yashayotgan turmush tarzim xuddi o'sha qizlik davrimdagidek, ya'ni uyda o'sha malikalarda yashaganman desam bo'ladi. Dadam ham, onam ham ko'nimga qarashgan, unaqa ortiqcha nima deydi, bosim bo'lmagan, bosim faqat qarindoshlar tarafidan bo'lgan. O'sha to'yimdan keyin 6 kundan keyin yana ishga chiqishga to'g'ri kelgan va o'sha ishga chiqib birinchi marta uydan chiqayotgandim. Jarayon yana bir xil ketyapti. Ya'ni ertalabdan tursam, bu safar onamiz qaynonam nonushta tayyorlagan, ishga kuzatib qo'ygan otamiz qaynotam kuzatib qo'ygan. Ya'ni voqealar bir xil ketaveradi. Eshitish bunaqa hikoyalarni maza. Да, редкость, поэтому shu uchun farzandlarni, ayniqsa qizlarga mehr berish ahamiyatini e'tibor beringlar. Bu juda ham muhim. O'sha oilada qanaqa munosabat ko'rgan bo'lsa, o'sha munosabatni, demak, menga shunaqa munosabat qilish mumkin ekan degan tushuncha bilan o'sadi. Bu siz uchun norma. Agar sizga masalan, sizga emas, bir qizga turmush o'rtog'i qo'l ko'tarsa yoki yana qanaqadir vaziyatlar bo'lsa, ammo o'zining oilasida bu narsa bo'lmagan. Yo'q, men bu narsani qabul qilmayman deydi. Bu vaziyatni yechishga harakat qiladi. Va yana bir ma'lumot, oila haqida, turmush haqida gapirganimizda, qizlarni unga tayyorligi to'g'risida gapirganimizda bilishimiz kerakki, biz uchrashib turmushga chiqamizmi, sovchi orqali bir marta ko'rib turmushga chiqamizmi, nima bo'lgan taqdirda ham oilaviy hayot bu boshqa. Va o'sha oilaviy hayotda pastu balandliklar bo'lishi, har doim bir ideal haligi filmlardagidagi romantika bo'lmasligini qizlarga tushuntirish kerak. Va o'sha birinchi bo'lgan qanaqadir bir qiyinchiliklar, muammolarga duch kelganda, voy bo'ldi, bu meni insonim emas ekan deb qochmasdan u vaziyatda, o'sha vaziyatda o'zida qolib, nega shu vaziyat kelib chiqdi va qanaqa qilib yechsa bo'ladi uni degan savolga javob berish kerak. Bu yosh bolaga o'xshab, ali sadikka, yo'q, sadikda meni kimdir xafa qilyapti, men bormayman deydi-ku. Sadik tugadi o'zi, bog'cha tugadi. Bu katta hayot. Shu uchun qanaqadir bir javobgarlikni, shu turmushga bog'liq bo'lgan vaziyatni, hayotni, ya'ni turmushdan keyingi hayotni ahamiyatini, javobgarliklarini qizlarga, umuman nafaqat qizlarga, ham kelinga, ham kuyovga tushuntirish kerak. Bizda ko'pincha mana ota-ona o'g'lim chiqib ketdi, misol uydan-da 14-13 yoshli. A shunga nima olib keldi deb so'rasangiz, elementarnida bolalar bilan yomon videoroliklar ko'rgan ekan, yoki tam qanaqadir qitam yomon qizlarga podpisatsiya qilgan ekan. A adasi gaplashdimi o'g'li bilan? Вообще вот созреваниеда o'g'il bolalar qotibotganda, qizlar o'qotibotganda qanaqadir gormonalniy o'zgarishlar bo'ldi. Qiz bola ayolga aylanyapti, o'g'il bola yigitga aylanyapti. Uyatku 12 yoshli bola bilan ham gaplashadimi? Qachon gaplashasiz? 18 yoshda ikki xat qiz olib kelgandan keyin gaplashasanmi? Qachon gaplashmoqchisan? Uylangandan keyin bilib oladi. Uylanganichachi. Yana bitta gap aytmoqchidim. Xo'p, prosta juda ham hurmat qiladigan insonimdan eshitganman bu narsani. Lekin men umuman qo'shilmaganman. Qizlarni voqliyerga berish to'g'risida deganda aytdilarki, bu rivojlanishiga bog'liqdir. Agar juda ham rivojlanib ketgan, то есть, ну, как оно. Дуркёна. Да-да, уже хочет, дурка кирит, erga berish kerak. И вот мы ойлап қалдым. Хорошо, то есть у неё гормоны играют, деме эрге бериш керек екен, чтобы юрып кетмаслы үчүн, бала белән гаплашмаслы үчүн. А уже тейеп аткан эрини түшүнтүрүшкөнмү, как удовлетворять женщину?
U biladimi ayol kishini qanaqa qondirish, sevish, mehr berish. To есть bu betda ham gormon o'ynayotdi. Erga tegdi ham gormon o'ynayotdi. Natijada? Natijada yo yuryapti, boshqasi bilan yo ajrashyapti i doim o'rtada faqat qiz yomon. A o'sha qiz bolani lech bo erga bersa gormoni to'xtar emas, a gormon nima ekan o'zi? Qiz bola bilan gaplashish, tushuntirish, shuni ustida ishlash, nima bilandir band qilish, o'qishga kirg'iz, sportga ber, shuni qaqadir chiqasin. Albatta. Bu haqida hech kim o'ylamaydi. Lekin mendan nari ketsa, nima desa, shtobga uyalib qolmasligim uchun. Uyalib qolasan. Keladi babi, qaytib keladi, nimadir qilib qo'yadi. Undan ko'ra oldini, vot oldini olish bu erga berish hisoblanadi. Er oilasi tarbiyalavasin. O'zini mas'uliyatini er tomonga tashab qo'yishadi. Juda ham kuchli qo'rquv bor. Eng asosiy qo'rquv bu odamlar nima deydi? Sharmanda bo'lib qolmasin. Ha, sharmanda bo'lib qolmay, shu yuzim yorug' bo'lib qizimni uzatib olay, shu uchun ertaroq. Hali ashula bor-u, qizing bo'lsa erga ber, qutul balosidan. Ma'lumki, hozirgi davrda bunaqa tushunchalar bilan yashashni o'zi bas qilish kerak. Yoki u yerdan qaytib kelmasin. Nima bo'lgan taqdirda ham chiqsa chiqsin. Shunaqa ayollar keladi-da, menga shunaqa vaziyatlar bo'ladi. To'g'ri, psixolog sifatida ota-onasini ham tushunaman, turmush o'rtog'ini ham tushunaman. Bu yerda kimnidir ayblash emas, ammo nega mana shu vaziyatni tasavvur qiling, ayol kishi shu vaqtda qanchalik qo'llab-quvvatlashga mushtoq. Begona oilada unga ta'zik o'tkazilyapti, shaxsiyatiga tegilyapti, chegaralari buzilyapti. Uyga qanchadir ma'lum vaqtga borib, o'sha xayolini joyiga qo'yib, o'zini yig'ib, kuch topib kelishga imkoniyati yo'q. Qayt обратно 180 градусga обратно xonaga darvozaga kirib ketdi deyishadi. Shu uchun albatta buni eshitgan turmushga chiqmagan qizlar keyin yo'q, lutsha мне это не надо deydi. То есть qo'rqadi albatta. Shu uchun chunki o'zim vot poliklinikada o'sganman-da, oyim rahmatli poliklinikada ishlaganlar, butun yoshligim shu poliklinikada o'tgan, oilaviy poliklinikada. И qanaqa sharoit ahvolda kelmas edi-da, devochki, да, я извиняюсь, с разрывами, потому что хай анаqa 17-18 yoshli qiz кровотечение bilan olib kelishgan. Eri ham 18 yoshli bola, bu ham, то есть hech kim ishlasa o'rgatmagan, hech kim ishlasa yangalar nimaga qo'yiladi, xudo biladi, faqat poylab o'tirganida, anaqa dokazatelstvo, boshqa narsaga kerak emas. Aha. И вот кем яна ужасные состояниялары жүдә ям бер паетле вич спид көпәеп кеткәндә һеч исемнән чыкмыйды. Ойым күтеп отырганма, дәрс кып отырыванма, и битә кыз күз яшьләре белән ике кат корны белән кеватты спид. У неё кровь кан тапшырган спид. Янында кайнанасы qo'lini shunaqa ushlab olgan tort turadi mana qo'lini deb men oyisi deb o'ylaganman. Qaynonasiligini bilmaganman. 14 mi yasharlik qiz bo'lgan o'shanda. Bu anu basseynga olib boruvdi buni o'g'lim. Basseynga, basseyndan spid yuqtirib kelganda, basseyndan yuqtirib oldi. Nima endi bolasi ham kasal bo'ladi menda? Yo, hozir unaqa tug'dirib olsa-chi, yashamasa-chi, agar spid bo'lsa-chi deb doktorlar jinimisa, 7 oylik уже ikki xat уже bolaga ko'pincha o'tmaydi. Bu basseyndan o'tmaydi deb tushuntirishga harakat qilsa ham qaynona himoya qilib yotdi o'g'lindek kelinni qo'lidan tortib, u ham miq etmay yig'lab turdi. Shunaqa bir o'sha mahalda ham menga mana shu bir shok bo'lib kelganda, bilmayman nimaga. Вот juda ham когда девочка 20 yoshli kelib turibdi-da, o'zlari ko'zlarini tek ko'karib ketgan, tishlar qolmagan, yuzlari dog' duq, yonida 3ta burni oqib turgan bola, ishi 4-tinchisiga 2 qat elementarda qo'l qo'ygan desa, да подпишись. А? Qo'l qo'y, o'tir. А вот вот это вот битта қолыны қоя алмайды түшүндіріп мне казалось что бу ўша пайтда шунақа айтма кичкина бўлганман шунақа бўлган хо бошқача лекин ҳозир шунақа қизлар ёзишади что ҳали не то что давом этватти яна усугубляться қилатти то есть ундан ҳам это потому что вот Худога шукр ҳозир сиз айтганингиздек социум бор qizlar usti ishlashni boshlashyapti, qizlar razvivatsiya qilyapti, bunaqalar уже kamayib boryapti. Ayniqsa Toshkentda juda ham kam, да, aktivniy sizga o'xshaydigan, вот, красавицага o'xshaydigan, как бы qizlar ko'p-u, lekin вот mana shu yangi yo'ldan u yog'iga 30 km o'ting. Всё, juda ham qo'rqinchli kartina. Juda ham xuddi bizchan o'pada bir zamonlarga qaytib borganmiz-ku, qizlar quli, вот shu davrda yashayotganga o'xshaymiz. Eng achinarlisi bunaqa sharoitda yashagan ayollardan jabrdagi ongida tug'ilgan farzandlar yetishadi va ular o'sha o'zini ongini bolaga translirovat qiladi. U ham xuddi shu ongda katta bo'ladi. Bu albatta jamiyatimiz rivojlanishi uchun, jamiyatimizda umuman insonlar nimalargadir erishishi uchun juda ham katta haligi urilgan bolta desam ham bo'ladi. Shu uchun eng avvalo insonlarni qanaqadir saviyasini oshirish, ongi darajasini o'stirish uchun harakat qilish kerak. Bilasizmi, hali aytganingizda
o'sha o'ylagan narsalarimiz, ishongan narsalarimiz hayotga chaqiramiz dedingiz va o'zingiz oilangiz haqida gapirib berdingiz. Men oilada 3-chi farzandman. Seminarlarimda ba'zida shuni gapirib beraman, hozir ham gapirgim keldi. Akam va opamga nisbatan men quloqsiz bo'lganman. Quloq solmaganman, har doim o'zimni gapim bo'lgan. Meni zahar deyishardi oilada. Ilon deyishardi, zahar deyishardi. Chunki gapirardim. Albatta bolalikda o'sha to'g'ri gapirishni bilmaysan, lekin fikrimni doim bildirardim. Nimadir yoqmasa qilmas edim. Xullas shunaqa o'zimni chegaralarim o'sha payt bilgan ekanman deyman hozirlar. Keyin ochonim aytardilar, "Ha, ish qilishni bilmaysan. Postoyanno zahar sandan tomadi. Endi точно seni haydab yuborishadi." Ammo o'shanda men uyimda domrabotnitsa bo'ladi degan mahalli. Brazilskiy serialni ko'rganman oyimlar bilan birga. Xullas qattandir shu fikr yoki qaynonam bilan men do'st bo'laman deganman. Hali yosh bola maktabda o'qiyotgan qay dan bu ma'lumot menga kelgan, lekin shunaqa darajada hali sizlarga ko'rsatib qo'yaman degan fikr bo'lganmi bilmayman. Oxirigacha hozir albatta eslay olmayman, ammo mana shu fikr menda aniq bo'lgan. Qarabsizki, 18 yoshda ham, 20 yoshda ham turmushga chiqmadim. Magistraturani oxirgi yilida turmush o'rtog'im bilan tanishdim. Va turmush o'rtog'im shunaqa oiladan dilaki, biz o'zimiz an'anaviy, traditsionniy o'zbek oilada katta bo'lgan bo'lsak, ularning oilalari bizning oilamizga nisbatan zamonaviyroq oila edi. Va qaynonam shunaqa darajada o'zlarini ustida ishlaganlar, ular meni o'sishim uchun, kerak bo'lsa mutaxassisimni o'zgartirib, psixologiyaga qiziqishim uchun eng katta ilhomlantirgan insonlardan bo'lganlar. Shuni gapirsam ko'pchilik ishonmaydi-da, shunaqa vaziyatlar ham bo'ladimi deb. Lekin haqiqatan ham eng qiziqarlisi, anunda qaynonam haqida gapirsam ayollar miyasiga sig'dira olmayapti deb bu narsani. Bu bunaqa bo'lishi mumkin emas. Hamma blogerlar qaynonasini maqtaydi, o'zingizlarcha PR qilasizlar deb. Lekin bundan tashqari yana boshqalar ham yozdi. Men bloger emasman, lekin qaynonam bilan yaxshi chiqishaman deb. Eng qiziqarlisi o'sha yerda bir haqiqatni aytmadim. Qaynonam turmush o'rtoqlari bilan ajrashganlar, ya'ni adamimizning boshqa oilalari bor. Va turmush o'rtoqlari yo'q bo'lsa ham qaynonasi bilan o'zlari uzoq vaqt ichida yashaganlar. Bir tomosida xizmatlarini qilganlar. Endi vaqt o'tib, o'zlarini ustida ishlab, o'sha qizlarini uzatadigan, mana tengi qizlari bor, qaynsinim, o'g'illarini uylantiradigan vaqt kelganda psixologga borganda san, agar xolasang, o'g'ling baxtli bo'lishini birga yashama o'g'ling bilan degan ekan psixolog. Shu narsani da tushdi. Bitta o'zim katta qildim. Bitta o'g'lim bor, bitta qizim bor. Idi ti. Deb, men bilan birga yashaganida istasala istamasala qattandir ongsizlikdan chiqib kelar edi. Qaynonasi o'tkizgan bosim yoki eri ketib qolgan, nega men ersiz yashaganman? Bu meni bitta o'g'ilcham chunki turmush o'rtog'imni juda ham kuchli yaxshi ko'radilar. Oyjon, mana shu narsada o'zlarida kuch topa olganlar men uchun bu qanaqadir katta pokazatel. Chunki ayni mana shunday ayollar nega hozir mana savol bo'ldi, psixologlarga nega borishmaydi, nega muammolarini uyda qiz bola onalariga tashlaydi gapni, erkak kishi o'sha uyda qaynonasi bilan kelinni o'zini xotinini yomonlab o'tiradi. Nega? Chunki separatsiya yo'q. Separatsiya yo'q. Bitta bitta o'zim erga tegmasdan haligi bolalarim o'gay ota bilan yashamasin deb katta qildim deb yopishib oladi-da mana shunaqa. Nega yopishadi? Chunki o'zini ustida ishlamadi. O'ziga baxtli bo'lishga ruxsat bermadi bu ayol. Natijada bolasini uylantiradi. Chunki odamlar qarayapti, uylantirish kerak axir. Baxtli bo'lishni istaydi ongli darajada. Lekin ongsizlik qatlami u haligi aysbergni pastki butun eng katta muzligi. U yog'ida ko'p triggerlar ishlab ketib qoladi. Shu uchun ayollarga qanday vaziyatda yashaganingizdan qat'iy nazar. Qaynonangizdan zulm ko'rganmisiz? Turmush o'rtog'ingiz bilan hayotingiz yaxshi bo'lmaganmi? Albatta, o'z farzandlaringizni hayotiga ta'sir qilmaslik uchun mana shu o'z vaziyatingizda albatta mutaxassis bilan ishlashni tavsiya qilib qolardim. Shunda bu tsepochka uziladi. Ya'ni men ko'rganimmi, narigi nima edi, kelinim ham qiynalganlarimmi, kelinim ham qiynalishi kerak. Bu gapni bilasizmi, nechta ayoldan eshitganman. Yoki qariganda bir stakan suvmi kim beradi? Shu, faqat уже oldindan programmirovat qilishadi. O'lyotgan mahalim, yotgan mahalim, yonimda o'g'lim suvmi berib turish kerak. To'g'ri, shunga programma qiladi, shu kunlarga qoladi.
действительно yotib qoladi, o'sha o'g'lidan mehr kutib o'tiradi, yotaveradi. То есть, qo'y ustimda ishlay, qo'y o'zim bilan shug'ullaning, qo'y sport bilan, qo'yma bir paytda tikish yaxshi ko'rganman, u bu deb o'zida ishlamaydi-da, shu o'limini kutib o'tiradi. O'lyotganimda, qariganimda yonimda suv beradigan o'g'lim bo'lsin deb. O'shaning uchun hozir ketib qolsa, xotinini dasturlaydi. Dasturlaydi. Shuning uchun qariganimda nafaqaga chiqqanimda sayohat qilaman. Maza qilib yashayman o'zim uchun, turmush o'rtog'im bilan yashayman degan bir to'g'ri o'ziga ustanovkalar, dasturlarni qo'yish kerak. Bu yerda yana qo'rquvlar, gumonlar ishlab ketib, pul qatdan olaman, sayohat qilish qiyin va hokazo, lekin to'rt uyi bor, beshta mashinasi bor, bolasi navarasiga ham yig'ib qo'ygan bank shotida, lekin o'ziga pozvolat qilmaydi. Albatta, mana shunaqa stereotiplarni biz bir oz o'zgartirish kiritishimiz kerak. O'shanda jamiyatimizda insonlar sog'lom bo'ladi. Nega? Yaqinimizdagi insonni rivojlanishini ko'ra olmaymiz. Nega? Chunki o'zimizga ruxsat bermayapmiz. Kimdir, kimnidir qizi kerak bo'lsa, o'sha o'zini jiyani bo'lsa ham, nega uni eri mashinani olib berdi, ishlatyapti. Mani qizim shunaqa erga tushmadi. Eri yaxshida, eri yo'q, eri yaxshi emas. Shunchaki u sog'lom muhitda o'sgan jiyaning. San o'sha muhitni jabrdiydi pozitsiyasida, ali erina mayli bolam uchun yashayman degan sharoitda balki o'stirgan bo'lishi mumkin. Bular hammasi bir-biriga bog'liq. Shuning uchun albatta mana sizning vaziyatingiz doimo shunaqa baxtli bo'ling, baxtingiz davomiy bo'lsin. Lekin hayotda har xil vaziyatlar bor. To'g'rimi? Eng asosiysi bolalarni vaqtida qo'yib yuborishi bo'lishi kerak. Separatsiya. Separatsiya noto'g'ri bo'ladi. U nas kichkinaligida bolaga ona mehr kerak bo'lganda, ona ish bilan yugurib yuradi, bola betda yotadi, yig'lab ona mehriga injiq, qinjiq, ras injiq yig'laveradi. Chunki nimani shuni balki talab qilayotgandir. Sandan vnimaniya talab qiladi. Qaragi, yo'q, bu injiqda, injiq buni psixologga yoki невропатологка барыш керек. Айке уже успокоитель дейді. Транквилизатор желательно беріш керек. А потом кейін котта болғаннан кейін сепарация бола уже все өзінің хаяты башлангеннан кейін оғылшасы кетіп қалады. Йоқ бармайсың, йоқ ағайларың отырмайсың. Ким қайсы қызбен гәпләшесің? И вот начинается. И у онадан ам кете алмайды, чүнки у анақа манипуляция, олвама, саны баққанма, емізгенма, оқығанма, боқығанма. И хочется, и колется дейді ме, кем ашу өскеннен кейін негатив болып кетеді балада. Ну, к сожалению, hammasi ona. Mashinaqa hammasi ota-onada illa desam, siz hamma aybni ota-onaga qo'yasiz. Chunki действительно ota-ona aybdor. Da, u ham atilabdan aybdor emas. Biroz u paytda ular ham shu kitobi bo'lmagan, interneti bo'lmagan, psixologlar bo'lmagan maslahat beradigan. Shuning uchun shu xatolarni qilgan paytda mani vinovat. Точно так же biz ham vinovat. To где-то nimandir o'rganib, bolaga berguncha. Вот, ano, gapichiq anaqa не вижу, не слышу, не хочу говорить и не говори, да? Lekin hozirgi zamonaviy ota-onalar uchun bahona yo'q. Hech qanaqa hech narsa ularni oqla olmaydi. Hozirgi ota-onalar uchun o'zini ustida ishlash, ayniqsa ayollarimiz uchun o'zini ustida ishlash uchun imkoniyatlar mana shuncha. Bepul metodlar qancha, YouTube o'zida qancha ma'lumot bor, Instagramda qancha ma'lumot bor. Arzon-arzon kurslarimiz bor, yaxshi mutaxassislar mana to'rtta psixolog birga juda ham byudjetni kurs qilishga mana IMHO Club. Men xursand bo'laman shunaqa kollegalarimni ko'rsam. Haqiqatan ham, chunki har birini o'ziga yarasha nima deydi, vaqti nima qadrli, lekin o'sha vaqtini ketkizib ayollarni ongi saviyasi darajasini o'stirishga harakat qilishyapti. Bular hammasi men shunga ishonaman, 10 yil ichida o'zini mevasini beradi. Faqat ayollar shu narsada ichki haligi bir ishtiyoqini va o'zgarish kiritish mumkinligiga ishonchi bo'lishi kerak. Ko'p vaziyatlarda o'zgartira olmayman deyishadi. Haqiqatan ham biz mana yashayotgan vaziyatimizdan istaganimizga chiqish xuddiki imkoni yo'qdek tuyuladi. Lekin ishonch bilan, albatta va sabr bilan shu narsani qilish mumkin. Mumkin bo'lsa-da endi. Doim misol keltiraman. Odam to'yatga borgisi kelsa, da, ilojini topadi. Topadi ilojini. To'g'ri, o'sha qaynonasi baqir urib turgan bo'lsa ham, urib turgan bo'lsa ham, shu joyida qiladimi yoki yetib oladimi, lekin shu ishni qiladi. Lekin misol uchun, tam qizingga образование bergan, ertaga shu qizing keyin o'zining bolalariga aytsa, bizani adamimiz tushunmaydi deb, bizani adamimiz yomon. Adin ertabdan kechgacha yoningdami? Yo'q, san qiz bola bilansan. Da, internetni och, shug'ullan, o'qib ber, skazkalar o'qi, skazkadan boshla, bugun skazkadan boshlaysan, ertaga boshqa kitobdan boshlaysan. Adamimiz qiz bola o'qimishli bo'lmasa, nima qilay? Adamız. Sekengina vinanı tonkap koyadı da. Cevapkarlık. Da, cevapkarlık. O zaman şey sakımıydı. İyi, ama ayıp da resi çoğu manan masma. Man başkaca hal oldum. Aynen şu mavzuga to'xtaladigan bo'lsa, Sitorapa, o'sha Namanganda biz shunaqa payt keldi, hotel, ya'ni mehmonxona topa olmadik va bitta uyda qolishga to'g'ri keldi. Uyga kirganimizda
uyda parda bor edi, chunki darvozadan kirganingizdan keyin yana bitta parda bor. Sababi tashqaridan kirgan nomahram uydagilarni ko'rmasligi kerak. Kirdik, o'sha pardadan qizlar chiqmaydi tashqariga. Mumkin emas, magazinga, bozorga umuman mumkin emas. Va o'sha bir kecha qoldik o'sha yerda. U yerda 17 yoshli qiz bor ekan. Maktabi bitiryapti, endi o'qishga topshirish kerak. O'qishi juda ham xohlaydi, ayniqsa ingliz tiliga rosa ham qiziqar ekan. U qiz shunaqa atrofimda parvona bo'ldi, sababi men o'qiyapman, o'qiganman, shunaqa yo'qligisi keladi. Lekin uni nima deydi, otasi qarshi. Qiz bola o'qimaslik kerak. Uj unga sovchilar kelishni boshlagan, keyingi yil maktab bitirsa turmushga beradi. Lekin qiz ismi balkim aytishim kerak emasdir. Shunaqa aytardiki, men xohlamayman turmushga chiqishni. Men Toshkentda o'qigim keladi, men metroda yurgim keladi deydi. Сколько для счастья мало, да, надо? Ha. O'shandan beri nomerimni olgan, hali ham Telegramda yozadi. Mani shunaqa yaxshi ko'radi, prosta o'qiganim uchun, prosta ingliz tilini bilganim uchun mazza qilib gaplashadi. Havas qilgan-da sizga. Havas qilgan. Lekin o'zini o'qishga harakat qilsa ham, baribir onasi tomonidan cheklov bor. Cheklov bor. Nafaqat otasi, onasi ham. Yo, otang ruxsat bermaydi, otangni jahli chiqadi. Va holanki uning ikki topasi ham o'sha maktab bitirib turmushga chiqqan. Ular bolalari bor. Savodxonlik darajasini bilmadim, lekin o'sha suhbatlash ayollar bilan suhbatlashganimda shunaqangi vaziyatlar bo'lganki, savol o'qib beraman. Siz yashayotgan uyingizga nima deydi? Egalik qilish huquqiga egamisiz? Degan savolga nima degani u degan javob bo'lgan. Ya'ni ayollar tushunmayapti savolni. O'zbekcha o'qiyapman. Egalik qilish huquqiga egamiz deb o'sha bu uyga egalik qilish huquqiga egamisiz degan savolimga javob bera olmagan. To есть uy o'zingiznikimi desa, ha, o'zimiki deb keyin aytardi. Lekin ayrimlari kirilchada o'qishni bilmaydi, kiril alifbosini tanimaydi. Shunaqa vaziyatlarda ham bu menimcha 90-yillardan keyin 96-yil lotin alifbosi kirdi, lekin biz unisini ham bunisini ham qanaqadir amallaymiz. Biz ancha chunki maktab mahalda o'qiganmiz dedi. Shu ayrim qizlar kirilchani tanimasa, ayrimlari lotincha o'qishni bilmaydi. Lekin qaynonalar o'sha 18 yasharlik bo'y egadigan, bo'y sindiradigan, o'zining gapini o'qitiradigan, lekin navarasini tarbiyalaydigan qiz kerak ularga. 18 yasharlik qiz nima beradi bironta so'rasa. O'zi hali yosh bola. 18 yoshligimni eslayman, qanchalik osmonlarda uchib yurgan vaqtim ekan. Bilasizmi, ko'pincha o'ylayman shu haqida. O'sha kerak bo'lsa 23 yoshimda turmushga chiqqan bo'lsa, magistraturani bitirgan vaqtim bo'lgan. Ko'pchilik to'yda o'rtoqlarim ichgan. Samanimcha avval Milliy universitet ishlardim bu vaqtlar. Men o'ylardim, sen avval dekan bo'lasan fakultetda, kim turmushga chiqasan deb o'ylardim-da hazillashgan. Ya'ni u kursdoshlarim birinchi kursda yoki ikkinchi kursda turmushga chiqib, u vaqt o'sha kattagina bolasi bor vaqti bo'lgan. Lekin meni hayotda o'sha erishgan natijalarim, ya'ni ungacha stajirovkalar bo'lgan, turli volontyor faoliyatlarimiz bo'lgan, juda ham qiziqarli, sizga o'xshab hamma viloyatlarda seminar, treninglar o'tkazib, mazza qilib yurganman. Va o'sha narsa to'g'ri bo'lgan ham ekan deb o'ylayman, chunki turmushga chiqqaningizdan keyin farzandlaringiz bo'lgandan keyin nima bo'lgan taqdirda ham bir oz ular oyoqqa turib olganicha ba'zi bir cheklovlarga biz chidab turamiz. Agar o'sha talabalik vaqtida ham mazza qilib bir miriqib o'sha yoshlik vaqti insonlar bilan suhbatlashib, o'yin kulgi bo'lmasa, hayotni menimcha ertaga qaraganingizda nimani eslaysiz? Hamma narsani o'zini vaqtida bo'lgani yaxshi. Siz boyagi manaqangizga тоже misol aytdingiz-ku, men erim naqa bo'lmay dom работница, oyim rahmatlam aytardi-da. Nas kiyim yerto bo'lsa yoki tuymacham tushib ketsa, oyimga olib kelib berardim. Tikishni o'rganmaysanmi derdilar. Yomon ko'raman, tikkim kelmayapti, yomon ko'raman. Ertaga erining naskisi yirtilsa, chunki tuymachasi, musulga tashlab yangisini olib beraman derdi. Albatta. Hali biror marta erim naskisini yoki tuymachasini tikmaganman. Uyat bo'lsa ham. Lekin shu bilan birgalikda yaxshi, baxtli oilalardan birimiz deysiz, albatta. Mana hozir o'sha Namangandagi oila haqida gapirganingizda bir fikr keldi xayolimga. Hayotda hozir dunyo shunaqa darajada rivojlanyaptiki, insonlar ertaga muvaffaqiyat uchun, как место под солнцем deydi-yu, raqobatga bardoshli bo'lish uchun bolalariga, qaysidir bir insonlar bolalikdan bir yoshidan pachimochkoga olib bor, til o'rgat, boshqa qashqa, fortepiano chalsin, skripka chalsin, futbol o'ynasin qilib, mental arifmetika, shaxmati va hokazo bir tarafdan shunaqa rivojlantiryapti. Boshqalar esa hali ham mana
oliy ma'lumot olishga ruxsat berishmayapti. Hatto ichida shunchalik istagi bor va o'sha istagi asosida rivojlanish bu yanada kuchli. Haligi kuch bilan itarib yuborgandek tezroq yaxshiroq yuradi-ku, xuddi shunaqa. Nega? Nega biz shu cheklovlarimiz bilan farzandlarimizdan muvaffaqiyatga erishish imkoniyatini olib qo'yayapmiz? Lekin kutamiz. Prezident bo'lishi bunaqa oilalarda kutishmaydi ham. Ya'ni qiz bolasidan faqat turmushga chiqish, bolali bo'lish kutadi-da. Yo, bu, man navaram qori bo'lsin. Xo'p, u uchun qiz oyisi o'qimagan oyisi bilan birga. Yo, vot hozir 2 yosh, yarim yildan keyin 2.5 yosh bo'lsin, maktablar bor ekan, o'sha yerga berib yuborar ekan. To'g'ri, 3 yoshli bolani onadan uzib, qori qo'shqa qilib berar ekan. Undan ko'ra o'qigan qiz ol, uyda birga shug'ullan, pachimuchkalarga ber, действительно, o'sha yerdan o'rganadi, bo'ladi. Ну вот bizdacha skrayna qori bo'lsa, odamlar wow desin-a. Faqat qori bo'lish uchun ham qanchalik chuqur, keng dunyoqarash bo'lishi kerak. Saviyasi qanchalik yuqori bo'lishi kerak. Chunki dinimizni mukammalligini insonlikka yetkazib berish bu oson emas. Shunchaki haligi Qur'onni o'qiy oladigan inson qori bo'la olmaydi, to'g'rimi? Arab tillarini o'zi o'qidi, Qur'on o'qiydi, eshitdi. O'qigandan keyin uni mag'zini chaqish kerak. Vau, shuni kutishadi, aplodismenti. Shu ko'pincha ota-onalar faqat raqobat uchun harakat qilishadi. Aynan, o'zimda ham uje 23ga kirding, san tengila ikkita bolali bo'ldi. Ya'ni vaziyat shu darajaga keldiki, prosto o'sha o'rtoqlarimga yetib olish uchun, tengdoshlarimga yetib olish uchun tezroq turmushga chiqib, tezroq bolali bo'lishim kerak. Bu katta stress. Va yana bir narsani hozir ayni o'sha qizlarni turmushga tayyorligi va hokazo haqida gapiryapmiz. Sovchi masalasida. Sovchi bo'lib kelgan oilani o'sha farzandi bilan ko'rishib, necha marta ko'rishishdi, ular bir-birini aniq bila oladi. Tushuna oladi, bu qanaqa inson, menga o'zi qanaqa inson kerak. Shunaqa bir qiz konsultatsiyamga kelgan, o'zim tengi, yoshlari 30 atrofida edi, kandidatga yoqlaganlar, juda ham ziyoli, juda ham chiroyli qiz. Katta mana shunaqa daftari bo'lardi onammi deydi. Bir kunda 10 talab sovchi kutardik, ishonasizmi deydi. 10 talab. Qaysidir bir vaziyatda o'sha uchrashuvga chiqib miyam chalg'ib ketdi. Qanaqa insonni men tanlashim kerak? Oilamdan bosim kelyapti, senga eng yaxshisini tanlab, eng yaxshisini. Shunaqa darajadagi absurdki, hovlisi uchastigi borland bilan uchrashuvga chiqqanlar, uchastikda emas, mnogoetajni domda yashaganlarni sovchisini qabul qilishmagan. Chunki sovchi juda ham ko'p bo'lgan. Ularni ham tushunaman. Lekin shunaqa tushuncha bilan ajratish bu ahmoqlik emasmi? Balki aynan o'sha mnogoetajni domda yoki arendada hozir yashayotgan inson sani baxtli qilar. Balki uni ichida shunaqa kuchli motivatsiyasi bordir. Shu uchun sovchilik masalasida bilmadim. Masalan, mani oilam ham an'anaviy o'zbek oila, lekin 1-2 marta men bu inson so'radi, o'g'li bilan ko'rish Toshkentga boribdi deganda oyjon, iltimos deganmi? Shu bilan sovchilar orqali hali uchrashuvlarni men to'xtatganman. Aniq bilganmanki, men o'zim tanlab, ya'ni bir-birimiz bilan tanishib gaplashib, o'shandagidan turmushga chiqaman. 23 yoshimda ayni mana shu o'ylaganim bo'ldi va bu hayotimdagi eng to'g'ri qarorlardan biri deb o'ylayman. Chunki yaxshi ko'rgan insoning, o'zing tanlagan insoning bilan muammolarga ham chidaysan, o'zing razberatsiya qilasan. Qaynonam ham, nimadir bo'layaptimi? Psixologlar yo'q, meni poddersha qilalar, oychon, mamnaqa desam, malatsi. O'zingiz kelishib olasiz deydilar. И это здорово, bilasizmi? Unga yetib ko'rasiz, bunga yetib ko'rasiz, kimda o'tirasiz-da, tak. Оказывается, hech kim biz uchun muammoni hal qilmas ekan, kelin kelishib olaylik deysiz. Samo ужасно, что har bir ona uchun o'zini bolasi yaxshi-ku. Albatta. Bar bir qaynona ham o'zini bolasini tarafini oladi, uni to'g'ri deb aytadi. Вот sizning qayningizga 5 ketdim, действительно. Chunki undan battar keyin ana vayna bo'lib ketadi, то есть siz просто дардизе етесіз, а у бабы o'g'lini tomonidan olib siz yomonlaydi deyatgandan keyin qaynab ketasiz. И undan battar muammolar keladi. Qaynonani yomon, yomon demasdan qanaqa hayotda yashaganlar? Nimalar qanaqa ongda yashaganlarki hozir shunaqa sizga nisbatan munosabat bildiryaptilar. O'shani tushunishga, ular sizlardan nima xohlayotganini bilib, o'sha narsa ehtiyojini qondirishga harakat qilsak, qaynona ham yaxshi bo'ladi. O'sha qaynonaning qizg'onishi, rashki sizga o'tkazayotgan bosimi orqasida bitta hissiyot bor. Bu qo'rquv. Ertaga
o'g'lim bilan kelinim yaxshi bo'lib, apo-chapo bo'lib ketsa, o'zini bilib ketsa, men chetda qolib ketaman. Yolg'izlik qo'rquvi bor. Mana shu narsani sizni o'zingizni oilamizda o'rningiz bor. Shunaqangidir siz bo'lmasangiz, qanaqadir bir nimadir yo'daqa yetishmay qoladi degan ma'noda shu signalni qaynanamizga bera olsak, ya'ni o'zlarini ma'lum bir siz qiladiganingiz biz qila olmaymiz degan bir tushunchani bera olsak, qaynona ham sekin-sekin tushadi o'sha haligi nimasam har xil turli negativ hissiyotlaridan. Вот, shu uchun bu albatta juda ham qiziqarli mavzu. Lekin shu sovchi masalasida men hali hanuz o'ylayapman. Balki hali bir o'zimi bolalarim kichkina bo'lgani uchunmi bir aniq bir tushunchagi nima emasman. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham turmushdan avval ota-onalari bilan bo'lsin, kimdir kuzatib tursin. Lekin qiz bola bilan o'g'il bola bir oz o'sha bir-birini tanishga imkoniyat bo'lishi kerak deb o'ylayman. Buni hech qanaqa uyati yo'q. Ertaga turmush qurib, 1-2 oydan keyin ajrashib, bu оказывается, biz chiqisha olmadik. Bu meni insonim emas ekan demasdan. Bu sotsial muammo, ya'ni ajrimlar ko'pligi. To'ydan oldin ular 2 marta ko'rishgani, 3 marta ko'rishgani bu muammo emasmi? Qanaqa 3 marta ko'rishganda, sovg'alar olib kelganda qanaqa bu asl yuzini ko'rish mumkin? Shu uchun albatta, albatta mana shu masalada ham ota-onalar bir o'ylab ko'rish kerak yaxshi. Chunki his-hayajon qiz bola ham o'sha boshda aytilgandek, "Oh, qo'yni to'ylik yergitayotganman." O'g'il bola bo'lsa, "O, xotin ekan, ko'ziga chiroyli bo'lib ko'rinadi-da." Akada o'sha boyaga aytilgan gormonlar tushgandan keyin, 6 oydan keyin ko'zi ochilib, "Voy, nima o'z buni tanladim?" degan savol keladi. Keyin boshladi. Ajrash olmaydi, qo'rqadi, odamlardan qo'rqadi, oilasi ruxsat bermaydi, qo'l ko'tarishni boshlaydi. Yana erkak kishi, "Men shunga ishonaman. Ayol kishini sevmasa bolalarini ham qabul qila olmaydi." Вот, к сожалению, это бор. Turmush o'rtoq tanishga keladigan bo'lsa, ko'pincha qizlar просто o'g'il bola bo'lgan chunki boylik uchun turmushga chiqishadi. Aynan o'zimda ham shunaqa vaziyat bo'lgan, ikkita tanlov bo'lgan. Birinchi majburlab berishmoqchi bo'lgan oila juda ham boy bo'lgan. И aynan o'sha buvim tomonidan shunga tegsam zo'r bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Shunaqa uchun zo'r sarpola qilishadi menga deganmi bu joyingiz? Nahotki materialniye blago, да? Ya'ni ota-ona mana shu qarindoshlarni aralashtirishi. То, что не могут защитить. Manimcha qanaqadir, meni fikrimcha eng asosiy biz quloq solishimiz mumkin bo'lgan bunaqa qarorlar qabul qilishdi. Inson bu ota-onamiz, lekin ular ham majburlashi noto'g'ri. Ya'ni ularning fikrini eshitdik, lekin qarorni o'zimiz qabul qildik. Avot xola, amma, tog'a, amaki va hokazo endi bilmadim, balki bu mening subyektiv fikrimdir, lekin bu shunaqa darajada bir muhim hayotda bir marta qabul qilinadigan qarorki, o'sha insonni o'zini fikrini hurmat qilishimiz kerak. Ya'ni kelinni yoki kuyovni bo'lajak. Eng dahshati bola zaykayatsa. Demak, urushgansiz, urgansiz, qo'rqitgansizda qanaqadir stress bo'lgan, nervoz bo'lgan. Yo'q, bizani amakilar urib turishadi. To'g'ri, amaki o'sha yerkan. И boshqa bolalarga urur da va erkak bo'lasan, yig'lama da va pishasan deb. To'g'ri, mana shu amakilarni, men amakisi bormi, demak, men urdira olaman, seni erkak qilib, seni tarbiya qilishing kerak emas, uning adasi bor. Да, сан қони ку бу жигар вот этот севган нарсалари қони жигари. Ну да, может группа даже группасы ҳозир крови ҳар хил чиқади, текширтирадиган бўлсанди. Но сан ҳаққинг йўқ, сан эрта кечисамассан, сан бу болани билмайсан, қанчалик эмоционально ривожланган, ривожлан. Вот бурнин тиқишаверади. Вот как с этими бороться? Чегара. Чегара қўйиш dan uyalish kerak emas. Ya'ni o'sha personal space deding, ingliz tilida o'zini shaxsiy hududga ega bo'lish kerak. Albatta, chegara qo'yish. Xonadonga kelin bo'lib tushayotgan qizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardim. O'sha boshidan o'zligini personal space, ya'ni shaxsiy hududini bildirish, ya'ni belgilash kerak. Tushdimi? U kelinni ham qorni ochishi, u kelinni ham charchashi, dam olish kerakligi haqida salbasi ham signal berish kerak. Shunaqa qizlarni ko'rganman. Turmushga chiqadi. Sahar 4da turadi. 5da tursa ham bo'ladi. 4da turib, supurib, ideal bo'lishga harakat qiladi, ya'ni maqtasa, duo qilsin. Oxirga kelib nolishni boshlaydi.
men shunaqa qildim, shuncha qildim. Vaholanki uni ko'rgan o'sha kuyovi, ya'ni erini olasi, demak bunga bo'lavar ekan, bu qilavar ekan. Qayta-qayta yuk vazifa berishadi va ko'p narsa kutishni boshlashadi. Yoki o'sha shart-sharoitlarga o'rganib qolishadi va keyin homilador bo'lganda, uyqusi kelganda yoki bolali bo'lib kechqurun uxlamaganda, ana bitta bola tug'ib yotib oldi deyishadi. Shuning uchun bir oz o'sha boshidan qanaqadir adekvatni munosabat shakllantirish kerak. Bu juda ham muhim. Misol uchun ovqatga taklif qilganda, borib ovqatlanishi, yo'q, qornim to'q, yo'q, kerak emas deb ko'p qizlar o'zini shaxsiy hududida batareyada ishlaydi. Menga hechasi kerak emas. Zadacha с крайности на крайность, chegara deganda, yo'q, bolani o'zini chegarasini o'rgatishadi. Sen hech kim tegmaydi, xafa qilmaydi, sen xolisan. Birovlarning chegarasini hurmat qilish o'rgatmaydi. Yoki urib sindirib o'zini chegarasi qilib qo'yadi, hammaning chegarasini hurmat qiladigan bo'lib qoladi. То есть вот золотой серединаны hali все равно еще не умеет. Aslida shu emotsional intellekti ham prinsipi shunda. Ya'ni o'zingni ham tushunishni va hissiyotlarni yetkazishni o'rganasan. Va o'shanda boshqalarning ham hissiyotlari, boshqalarning ham fikrlari ahamiyatli ekanligini anglaysan. Hozir e'tibor beryapman, juda ham ko'p xususiy bog'chalarda, maktablarda tizimga ta'limga kiritilgan shu narsa. Balki davlat darajasida ham shu narsani qilish kerakdir. Ko'proq farzandlar emotsional intellektni o'zida shakllantirish uchun. O'g'il bolalarni oilaga tayyorlash, qizlarni vechno oilaga tayyorlashadi, faqat stress holatda ona tayyorlashadi. A vot o'g'il bolalarni umuman tayyorlashmaydi. Umuman ayol kishi o'zi nima, bola nima, kechasi turib qarashish, xudo ko'rsatsin bitta bola o'z xotiniga yordam beriborsa, o'z bolasi bilan yarim soat o'tirsa, xotin uxlab olguncha, cho'milib chiqquncha. Bu narsalar haqida ishda podkablushnik, всё, vaydot, ona infarkt, yotib olgan yerga o'laman sattor. Mana shuncha bola katta qilib bitta otang qarashmagan, a sen xotiningga qarashyapsanmi? Вроде бы күлгілі кинолана, сериалана, озымызану, национальныйны көргенді. Но афсуски, действительно, жүді көпті. Бұл фақат сериалдамас, айна реалік. Яғни, өші, соғлам turmush haqida gapiradigan bo'lsa, ya'ni oilada agar gender roli bo'lmasa, ya'ni buni erkak kishi, buni ayol kishi qilish kerak degan tushuncha bo'lmasa, juda ham sog'lom, muvaffaqiyatli oila bo'ladi, turmush bo'ladi deb o'ylayman. Shaxsan o'zimda ham shunaqa. Bizda agar mani pulim bo'lsa, men to'lashim mumkin. Uyda qaysidir, men borgunimcha qaysidir ish qilib ketgan bo'lsa, erim qilib qo'yishi mumkin va biz uchun bu normal. Zo'r. Biz uchun juda ham katta muvaffaqiyat. Ha, lekin shu narsani ko'rganman, qarindoshlarim orasida yo'q. Erkak kishimisan, choy damlamaysan, ish qilmaysan. Lekin sizni turmush o'rtog'ingizga ham bosim o'tkazadiganlar bor. Qiz balki alohida yashaganingiz uchun xotinning qo'liga chipsa deydiganlar. Va o'tgan yil alohida deganlariga, men aytdim, "Почему обязательно dem, ano popani tegi bosib o'tirish kerak bolani? Alohida chiqasizlar. Desa, "Ha, saram o'z o'g'il o'stirvassan, seni ham ko'ramiz. Men sizga o'g'lingdan voz kechgan yoki o'g'ling sendan ketsin deyotganim yo'q-ku. Nahotki o'sha bitta yoningdagi domdan bitta kvartirani olsin o'zi." Da, ma, chunki bilaman shunaqa oilani ikkita kelin bolalari bilan uch xonali uyda turishadi qaynota qaynota bilan. Shunchalik vot-vot alohida chiqazish bu ular uchun xuddi bir o'limga teng narsa deydi. Va bu yerda gap moliyada emas. Ayni psixologik tayyorlik yo'qdi, yo'qlikda. Nima bo'lgan taqdirda ham rivojlanish bor. Tendensiya kuzatilyapti, umid bor va sekin-astalik bilan ayollar o'ylaymanki o'sishadi, nafaqat ayollar, insonlarimiz, jamiyatdagi a'zolar o'sadi, farzandlariga to'g'ri tarbiya berishni o'rganadi va sekin-astalik bilan jamiyatimizdagi o'sha ijtimoiy ba'zi bir muammolar o'z-o'zidan yechiladi. Eng asosiysi rivojlanish. Eng asosiy rivojlanishdan to'xtamaslik, chunki dunyo rivojlanyapti, dunyo bilan ham qadam bo'lishimiz kerak. O'zimizni milliy qadriyatlardan uzoq ketmagan holatda dunyoviy tendensiyalarni ham albatta kuzatish kerak. Chunki hozir biz hali global village deydi-yu, hozirda chegara yo'q. Biz o'sha Amerikada bo'layotgan narsani yarim yildan keyin kelmayapti bizga. Bir kunda, bir soatda kelyapti. Shuning uchun bolalarimizni mustaqil fikrli oladigan, mustaqil qarorlar qabul qila oladigan insonlarni biz tarbiyalashimiz kerak va ularga ishonishimiz kerak. Ya'ni o'zi siz yo'l ko'rsatib turmasangiz ham o'zi to'g'ri yo'lni tanlay oladigan inson bo'lsin. Siz doimo uni yonida bo'la olmaysiz-ku, 24 soat bo'la olmaysiz yoningizda. Shuning uchun mana shu narsalarni bolalikdan, tarbiyadan boshlasak, o'ylayman, turmush ham, turmushga chiqishi ham, hayoti ham boshqacha bo'ladi. Mana siz hozir aytganingizdek, bolani o'ziga hech narsa qo'yib berishmaydi.
umuman de. To'xtama o'zim olib beraman. To'xtama o'zim qilaman. O'zim o'ningga qilib beraman. O'zim olib beraman. Qilishni bilmaysan. Ta-ta-ta-ta. Akam maktabga chiqdi. Shunaqa o'ziga ishonmaydi, qo'rqoq. Hech narsa qilgisi kelmaydi. O'rgatganmisiz shuni? Butun umr san qilib kelding. Bo'ldi, bu yog'iga ham darsni ham san qilib berasan endi maktabda. Вот hamma narsani sevgini hamchi bola o'zining fikrini aytsa, yo'q desa, xafa qilsa, hamma hurmatlab bolani urishib, baqirishcha keyin o'chishni boshlashadi. A lekin kutishadi, chtob o'zining fikrini bildirsa, katta odam bo'lsa, ishonsa, o'ziga ishonsa, tamsha katta lavozimlarni egallasa. To'g'ri. Shu gap sizga qo'shimcha qilmoqchiman, Sitorpa, ya'ni ko'pincha nima deydi, bolalarni ramkaga solish maktabdan boshlanadi. Kecha Instagramda video ko'rdim, Teacher Azam blogida gap qaytar hashtag ostida. Ya'ni u 7-sinfligida bo'lgan travmasini aytgan, ya'ni 7-sinfligida o'qituvchisi noto'g'ri bo'lgan ma'lumotni to'g'irlashga harakat qilgan bola o'qituvchisidan gap eshitgan, kalta yegan va qizarib ketgan. O'sha paytda o'sha hissiyotlar endi uyg'onganmi, gap qaytar hashtagi bilan barchadan o'sha iltimos qilgan. Sizlar ham gapiringlar maktabda. Gap qaytaringlar. Bu gap qaytarish emas. Bu o'zining fikrini bildirish, ya'ni sizlardan mustaqil shaxs shakllanib chiqyapti. Bu narsa juda ham kerak deb o'ylayman. Ko'pincha maktabda shunaqa ramkaga solib qo'yilgan. Nega o'qituvchi qabul qila olmagan? Chunki o'ziga ishonchi yo'q. Samooценкаsi past. O'ziga o'qituvchi sifatida ishonmaydi. Agar o'ziga ishonadigan, natijalari bor, o'zini qadrini biladigan mutaxassis bo'lganida qabul qilardi o'sha fikrni. 21-asrda yashayapmiz. Psixologiyada ham hamma seminarlarda nechta odam o'tirsa, har bitta insonning fikrini eshitib, baholashdan biz uzoq bo'lishimiz kerak. Sizniki to'g'ri, sizniki noto'g'ri. Hammaning fikri to'g'ri. Hammaning o'z fikriga ega. Ega bo'lish haqqiga ega va farzandlarimiz albatta bizga quloq soladigan qilib katta qilishimiz oson. Qulay, udobniy ribonok deyiladi. Siz tushunasiz-ku, kuchsizlikdan ota-ona o'sha dressirovka qiladi. Albatta, albatta, shu faqat menga quloq solsin deyishadi-da, lekin u vaqt o'tib ketdi. Bizi hozirgi farzandlarimizni o'ziga ishonadigan, fikrini ayta oladigan qilib tarbiyalashimiz kerak. Bu uchun ota-ona avval o'zi tayyor bo'lishi kerak. Chunki bunaqa farzand gap qaytaradi ba'zida, qarshilik ko'rsatadi, fikrini bildiradi, ba'zida buni noto'g'ri qiladi va shu vaqt uyalmaysanmi ota-onaman deb xop qilib yopib qo'ymasdan ustini, men seni tushunaman. Men ham ba'zida o'zim shunaqa his qilaman. Lekin buni to'g'ri qilish kerak, to'g'ri aytish kerak. Chunki masalan, boshqa insonning ko'nglini og'ritib qo'yishing mumkin, fikrlaringni bildirayotgan edi. Degan ma'noda yo'l ko'rsatish kerak, ustini blok qilib, hali qaynayotgan qozonni yopib qo'yish emas. Endigina rivojlanyapti bu farzand. O'shanda ertaga oilasida ham turmushga chiqadimi, uylanadimi, fikrini to'g'ri yetkaza olish, muammolarni tahlil qilish ya tayyor bo'ladi insonlar. Muammolarni tahlil qilishga nimasi yo'q, tayyorligi yo'q. Menda hech qanaqa muammo yo'q deydi erkaklar. Yoki ayollar sразу hali boy bo'ldi, ajrashaman yoki yo'q, mayli farzandlarim uchun yashayman. O'zgartirishga ishonch yo'q. Nega? Chunki vaziyatni tahlil qilish ko'nikmasi shakllantirilmagan bolalikdan. Vot ko'rdingiz qanchalik bolalik va bizning katta hayotimiz bir-biriga shunaqa darajada bog'liq. Onalarga ana yosh ko'rgan frazalar bordi, unda yaxshi ham gapirib bordim. Yomon ham gapirib bordim. Bir marta yaxshi gapirdim, bir marta yomon gapirdim. Bilasizmi? Masalan, farzandimizni yoshi jihatidan, temperamenti jihatidan biz katta insonlar ko'pchiligi bir marta gapirganda tushunmaymiz-ku. İki marta gapir, uch marta vaqt bilan biz tayyor bo'lamiz. Nega biz bolaga bir marta aytamiz-da? Shu bilan bo'ldi. U bizani eshitdi, o'sha narsani qilish kerak deb o'ylaymiz. Bo'lsa, bana berishamiz. 3 marta aytdim dedi. 3 marta yaxshilab aytdim, tushmadi, keyin oxir 4-chi urgandanki qildi dedi. Oh. Da. Bu этот как это и смешно, и нима? И смех и грех deyladim. Mayli, yaxshi. Ancha mavzuni o'ylaymanki, biz ochib oldik. Juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Har biringizga rahmat. O'ylaymanki, bizani eshitib turgan tinglovchilar o'zi uchun kerakli ma'lumotni eshita oldi va shu biz bergan keyslar orqali, ma'lumotlar orqali o'ziga to'g'ri xulosa chiqara oldi va balki hayotida o'sha ma'lum bir savolga javob topa olmayotgan vaziyatlarda o'sha savolga javob oldi.
deb umid qilamiz. Eng muhimi hech qachon o'zingizni ham xafa qildirmanglar erkaklarga, bolalaringizni ham. Chunki bugun siz o'zingizni xafa qildirtirdingiz, bola buni ko'rdi, norma ekan. Mani xafa qilishsa, mani urishsa norma ekan, ertaga o'zini urdirtiradi. Yoki o'sha o'g'lingiz odam urgan-ku, nimaga men urayman deb, u ham kimdir urishni boshlaydi. Nasiliya hammasi uydan, oiladagi muhitdan kelib chiqadi. Poytimo ayol kishilarga vot o'shanda ham aytganman, qayerga boramiz? Kerak bo'lsa joni kerak bo'lsa topasan yo'lini. Ну, конечно, вот, ма, просто жүдей ама шо домашний насилияге қаршы ма, жүдей ам көп нәрсі, бізді жүдей ам көп Өзбекистанда, айнсы, вот, саварқаларда ештіген бөселі, бұл жүдей ам, хама көз үймады. Tarbiya haqida kelsa da gapirishadi. Tam bolalarning qaysidir minuslari, maktabi, domashniy nasiliya. Mahalla deydi. Mahalla nima qilyapti domashniy nasiliyaga qarshi? Ayollarni himoya qilishga qarshi kim nima chora ko'rdi? Hech kim chora ko'rayotgani yo'q. Gapirishadi faqat. Voy bechora o'shatdi, voy siz ayollar. Ha, izakrili temurli deyiladi. Cholikoda chora ko'rilmaydi. O'sha birinchi o'chirib o'sha bizani mahalla ko'z yumadigan. Ha, nima ko'z yum nima o'sha ham ayol borib o'zini o'ldiribdi yoki manaqa bo'pti desa, oilani saqlash kerak edi. Qanaqa saqlaysa, qanaqa qilib burnini sindirgan, burnini qo'lini sindirgan insonni yana borib o'shani bag'riga qo'liga tiqib kelib, o'zingizlarcha mahalla yarashtiryapti. Вот мажу насилияны yo'q qilmagunimizcha bolalar qatta o'rganyapti mana shu pichoqbozlikni, bir-bir bilan urishni, ko'chalarga chiqib drakalarni. Chunki uy ichida, uy muhitida nasiliya juda ham rivojlangan, agressiya bor. Adolat onalarga nisbatan, onalar bolaga nisbatan i вот ko'payish davom etadi. Ayollarni himoya qilib, bu ayollarni biram prezidentimiz ham qarorlari bor-ku. Oldin faqat 15 sutka edi, hozir qo'rqmaslik kerak, даже на законном yo'lda ham, даже qonun tomonlama уже ayollarni ayollar himoya anaqa himoyalangan. Ayollar huquqlari muhofaza qilinmoqda. Bu juda ham yaxshi. Ya'ni bunga avvalambor ayollar har doim hamma narsaga ayollar aybdor. O'shanchi. Da. Kerak aybdor demaymiz, javobgar. Javobgarlik bor. Yo, nimagadirda uni ayol kishi qilish kerak, buni ayol kishi qilish kerak, tarbiyada hamma yoqda ayol ekan. Sabrga ham ayol ekan, hamma narsaga ayolda. Ну хорошо, bo'pti, ayol o'sha yerkan shu achakka yo'l beringlar, o'qishga yuboringlar, o'rgansin shu ingliz tilisin, shu o'zini ustida ishlasin. И o'sha yordam beradi, действительно, o'sha achakka, семьяni, o'sha hamma narsani ushlab ketishga. Ну, рука качающая колыбель deydimi? Мир управляет, рука качающая колыбель. Demak, hamma muammoga yechim oddiy ta'lim, ya'ni ayollarni ko'proq ta'limli qilishimiz kerak deb o'ylayman. Muhofaza qilib, himoya qilib, tarbiya berish va ta'limga imkoniyat yaratish. To'g'ri. Imkoniyat yaratish asosiysi. Yaxshi. Hammaga rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Voy, maza qildim bora.